Uzak ana polo latte var bu yanda. Ha? Atın koy koy küçük. Ben mutlu rejissör yordamchisiman. Mansur Agaliyev rejissör. Bugün oxirgi kuni deb etilgan ekan. Xullas tepada program bo'lyapti. Hozir sahnamiz ham tayyor bo'lishiga biz san'at anaqa sozandalarni qo'yib olish uchun sahna qo'yamiz, lekin monitorli ertagacha bo'lsa ham ishlab to'g'rilab beradi. Uni grafiki qolgan narsalar bizning ishimiz emas. Bizani sahna tayyorlab berishimiz kerak. O'tgan yil ham rejissör yordamchisi bo'lib ishlaganman o'zi sahnada. Bu yil ham rejissör yordamchimizni mas'uliyat juda ham katta. Mas'uliyat Yulduz Usmonova prosta oddiy qilib konsert qilmasligini hamma biladi. 100% jonli bo'lgandan keyin o'shanga yarasha talab ham bor. O'zingizlar atmosferani ko'ryapsizlar. Juda ham o'tgan yil ko'k rang bo'ldi, bu safar mana sireniy siyoh rang bo'lyapti. Juda ham kayfi. Bu ham almashgan, mana pardalar to'silib chiroyli. Ana borgan sari sahna ham mukammallashib ketyapti-da, ya'ni ko'proq mehnat talab qilinyapti. Masalan, oddiy sahnaga kirib, masalan, oddiy mashq holatdan sahna tegini ochib chiroq qo'yib, unga ana qilib, obshivka qilib qilishyapti. Kolonka, svet o'rnatilyapti, monitor, hammasini kontrolni qilib turish kerak. Endi Yulduz Usmonova oldida yurish degani prosta tak ani borib restoranda o'tirish yoki yaxshi kunlarida yoki qanaqadir bundoq kunlarda yonida turish emas bu. U drujba, drujba, slujba, slujba deydi. Bizada xizmat ham bor o'shanga yarasha. Avvalambor ishonch. Ishonch suiiste'mol qilmagan holda Yulduz Usmonova yo degan. Lekin menga shunaqa bitta mas'uliyatni menga beranlarki, mash konsert boshlanganda bu sahna ikkiga ajratamiz. Bu yoq tarafda Mansur Agaliyev turadi, monitor chiroqlarni sozandalarni rejissyorligini qilib tursalar, men bu yoqdan raqqosa Yulduz Usmonova chiqadigan vaqti masalan 19:00 deb konsert etamiz, lekin bizada sal o'zbekchilik bilasiz, sal ana kech qoladiganlar bor. 7:12, 7:15 gacha texnik sabablar ham bo'ladi, keyin yomg'irlar, ana mashina tig'iz paytiga to'g'ri kelib qol. O'shani bir 10-15 minut zazorini olamiz baribir. Shu paytda men hech nima o'tgan yil xuddi shu vazifa men dedi. Men aytgan soatda Yulduz Usmonova chiqadi sahnaga. Men o'zi umuman olganda Yulduz Usmonova sahnaga chiqqanda chiqqungacha bo'lgan hamma narsa, ana oshxonada ovqat qilsangiz, pochog'i, musuri, idish tovog'ini ko'rmaydi hech kim, faqat chiroyli ovqatini ko'radi. Yulduz opamni bizni xalqqa shunaqa olib chiqib beradi. Qolgan nima bo'lsa, anta biz bo'lamiz. O'zlari ham juda ham mas'uliyatli ayollar. Birinchidan premyeralar keti uzilmayapti, orada ko'rib turibsizlar. Kecha ham 8-mart kuni hamma o'z bilan ovora bitta joy gaplashmadik, bitta ya'ni kecha bo'lgan og'irroq holat. Hamma restoranlar to'ri, bayram bo'lsin dedik, xotin-qizlarimiz ham bayram edi, o'zimiz ham mayli premyera bo'ladi, joy topaman. Aytadilarki, uyda qilamiz, uyda o'zim ovqat qilib beraman. Ey xotin, ey uyda o'tiring, jim o'tiring, ozgina dam oling, ertaga konsertingiz o'zlariga qarasinlarmi, keyin premyerga qilish kerak, ashulalar, o'yinlar, hammasi xudo shukur, raqslar, hamma narsa tayyor, faqat mashinizatsiyamiz qoldi. O'yinchilar tepadagi sahnamiz sal kichikroq, bu sahna juda ham katta-ku. Oralig'i masalan 80 santimetr qizilib turgan bo'lsa, endi 1:20 turish kerak. Ozgina joylashuvlarini ko'rib oladigan joyimiz. Har holda shu sohadan ozgina xabarimiz bor. Ba'bir san'at Toshkent davlat san'at institutini bitirganmiz. O'zi tegi aktrisaman, lekin rejissyorlik ish bo'yicha mana Yulduz opamning komandasiga kirib endi rostakasim ishlayapmiz. Oldin fikrlar berardik, masalan she'rlar yozardik, ashula aytib ijod qilib turardik. U narsa o'zini yo'lga, lekin mana sahnaga 16 kun konsert, 20 seans jonli ijro konsertida katta mas'uliyat bor. Lekin mana shu Mansur Agaliyev mana oyoqdalar, komanda juda ham aql. Men buxgalterman, men oddiy svetchiman demaydi hech kim. Hamma ishlaydi, Jamuljam oparga ham hozir zalga kirib ketdilar, tepa chiqmaslaridan oldin. Nima bo'ldi? Har anaqada telefonlashib turamiz. Nima bo'ldi? Nima qo'y? Bitta krem bahor. Men aytdim, xuddi siren bog'iga tushib qolganga o'xshaysiz. Rangidan deyman-da, lekin xo'jayin ham harakat qilyapti. Undan ko'ra ortiqcha pul ishlatmaymiz. Hamma o'zini cho'nchagini o'ylaydigan paytda hozir yo'q, unaqa emas. Yulduz Usmonova xalq uchun.
muxlislar uchun har doim xizmat qiladigan inson. Halima opa 2 yil avval ham eshitdim, o'sha sahnadagi qaysidir kamchiliklarni Yulduz Usmonova o'zlarini cho'ntaklaridan, o'zlarini hisoblaridan tuzattirib berganlarini. Bu yilgi kiritilayotgan mana shu o'zgarishlar ham qoladimi yo Yulduz Usmonovaning konsertidan keyin olinadimi? Olinadi, chunki bu yerda qilayotgan xarajatli, masalan, xalqlar do'stligini arendasi bor. Masalan, joli ijro bo'lsa yarimini to'lashadi. Men uni o'zi iqtisodiy tarafini o'zi anaqa qilmayman. Mana shunaqa, ular o'zi hisob kitob qiladi, lekin men bu ajratayotgan narsa hammasi Yulduz Usmonovaning hisobida. Bu durushba xalq do'stligiga qolmaydi. Agar nomoda buni taklif berib, qolsin biz sotib olamiz desa, chunki baribir xarajatda. Masalan, 4200 ta sideniga olib kirish, men matolar o'zi ham voy, kilometrlab ketdi shakli. Endi qani, oldin faqat oldiga orqaga qo'yishardi. Bu safar men oldini ham to'sishibdi. Tepaga ham obshi tushadigan parda ham o'zgarganda. 3-4 ming metr ketgan bo'lsa kerak, men hisobim bo'yicha, chunki endi ensiz material uzunasiga tashlanishadi. Bir yili qoldirganlar. Bir yili qoldirganlar, sovg'a qilganlar, ha, qoldirganlar. Lekin keyingi yili endi buni biz uni bunaqa prigovorlarni to'g'risi aralashmaymiz. Xo'jayin o'zi, shef o'zi, Mansur Agaliyev hal qiladi bunaqa narsalarni. Endi ko'rasiz, mana gilamgacha ham qilinyapti-da. Endi masalan, Xalqlar do'stligi saroyiga bu og'irlik qilishi mumkin. Ularni ham byudjetini biz bilmaymiz. Lekin nima qilinsa ham, opa, mana konsertim deydilar. Men o'zim uchun qilaman deydi. U hattoki raqqosalarni ham kiyimi boshqa joyda kiyilgan kiyim kiyilmaydi. Hammasi yengi. Mendan keyin hatto kiysa kiyursin deydilar. Lekin mana konsertim bu maniki-da deydilar. Undan qolgan yoki u kerak bo'lsa fasonini ham o'zlari topadilar, qanaqa o'ynashini. Men aytaman, nechiga bo'lindingiz ey xotin deb qo'yaman. O'zingiz ehtiyot qiling, Elizabet deb uraman. Chunki 14 ta orkestr ishlaydi orqada. Hammani eshitib, ham ashni eshitib, ham raqs qo'yish, ham birga o'ynash juda ham qiyin, juda ham qiyin. Halima opa, undan avvalgi konsertlarni rahmatli Shuhrat aka Nuraliyev ham rejissyor sifatida tashkillashtirgandilar. Bir narsaga hayron qolaman, agar Yulduz Usmonova yaxshi rejissyorlarga taklif bildirsalar, hech kim yo'q demaydi, qaytanga xursand bo'lishadi, lekin har doim o'zlariga yaqin bo'lgan insonlarni jalb qiladilar ishga. Nima uchun? Chunki Yulduz Usmonovadan misol uchun xarakterini bilasiz, opa talabchan, keyin talab qiluvchi inson bo'lganlar uchun, lekin ishlaganlar ko'p bo'ladi. Bir xil endi arazlab qoladimi, boshqa, lekin shunday erlar rejissyorlik qilib turganda menimcha boshqalarga muhtojlik joylari yo'q. Chunki ba'zi fikri bular beradilar. Balki hatto shu rejissyor tarafdan ham o'zgalasi yutib ketsak, bari ularga ham pul ajratish kerak, boshqa qilish kerak. Endi o'sha bir paytda endi biz hali yosh bo'lib shu deb tomosha qilib o'tirgan paytimizda ishlashgan, boshqa qilishgan, lekin to'g'risincha opaning xarakterlari talabchan bo'lganlar uchun og'ir deb o'ylashadi. Lekin bu yerda ikkinchisi, chunki men o'yinchilardan, raqqosalardan bilaman-da. Biz to'g'ri kelmaymiz, chunki ko'p raqqosalar o'rganib qolganda ashulasini oladi, hofizni o'ynab keladi, mana shu kechqurun konsertsi peshinda progon qilib oladi. U qiyin narsada Yulduz opam oldi u narsa, chunki o'ynab ko'rsatib ishlamasa opa qabul qilmaydilar, chunki shirasi borda bari ashulani shirasi. O'shanga o'zlariga yaqin bo'lgan odamlarni yig'ishlari ham biz xarakterini tushunamiz. Tushunamiz. Masalan, qo'lidan ish kelmasa, men nima, misol uchun vaqti kelsa bir konsertlarda o'zimni Do'mboq qizlari bilan raqsga tushdik. Keyin safar Shukur akam bilan ishladik sahnada. Keyin safar rejissyorlik qildik. Mana shunaqa narsa ketyapti orada. U faqat yaqinlarni o'zi oladi degani emas, yaqinlarni qo'lida hunari bo'lsa, shu joyga foydasi tegsagina oladi. Bo'lmasa antida choyingiz bormi, xush kelibsizlar deb yuraveradi qolganlar. Hamma ham kirolmaydi bu komandaga. Albatta, keyin yana bir narsa, o'tgan yili ham rejissyorlik qilgandingiz. Rejissyor yordamchisi. Endi Halima xonimning ham o'ziga yarasha xarakteri bor, fe'latvori bor, hamma biladi uni. Hamma bilan til topishib keta olmaysiz. Yulduz Usmonovada ham xuddi shunaqa xarakter bor. O'rtada qanaqadir nizolar kelgan payt vaziyatlar ham bo'ladimi? Nizo bo'lmaydi. Mana bunaqa narsada Yulduz Usmonovani, masalan, men to'g'ri xarakterim o'zimga yarasha, lekin Yulduz opam 100% biladi xarakterim qanaqaligini. И men ham payti keladi-da, mana masalan Yulduz opam tengi ayollar ham, boshqalar ham kerak bo'lsa turtkilagan, ana mensimagan payti bo'ladi, boshqa qiladi. Lekin bizga shunaqa ana bolam deydilar meni, katta qizim deb qo'yadilar-ku. Shunaqa chiqib ketganmiz, tushunamiz. Keyin Yulduz opam jahllari chiqib ketganda hamma narsani
etken narsalarini hamma yonida hop hop ham shunaqa desa bo'lmaydi. Yo Yulduzpa mana qada fikr beradigan odam bo'lsa, mana shu bilardi de to'g'ri aytibdi deb. Yoki masalan kimdir to'g'ri gapirsa, men bilaman, mana shu to'g'ri gapirgan degan narsani eshitishi biladi-da o'zi. Nohaq hech kim o'zidan so'kmaydi. Masalan, mana men temaganga temayman misol uchun. Xarakter jihatidan Yulduzpam oldida yoshlarni hurmati, primadonnamiz hurmatlarini qattiq ushlab turaman. Ular ham menga kim bu hali degan munosabat qilmaydi. O'zlari ana nima bilarlar-da, mizar anaqani bilarlar-da, me'yorni bilarlar. Men bilan qanaqa gaplashish kerak. Akaga men yo'q, menga shunaqa mas'uliyat berilgandan keyin chochib tashlamaysanmi? Joyida bo'lsin deydilar. Keyin ham tikir baqir chaqir qotganda ana mana boplik mashindan boshqa bittasi epil olmaydi deb keyin menga ishonib qo'yadilar. Bir xil payt aytamanki, siz nervingizni, asabingizni qo'zitmang deyman. Menga yeting deyman. Men o'zim bilan bilaman nima qilishni deyman. Qarachi biz chiqib ketganmiz edi, bilmayman, shunaqa to'g'ri kelib qolganmiz. Xarakterimiz bir-birimizga to'g'ri kelib qolganda. Tushunarli. Mana bu yil 16 kun konsert, 20 ta seans o'tgan yil ham adashmasam shunaqa bo'lgandi. Lekin bitta narsa Halima opa ko'p o'ylayman, masalan, ko'pchilik xonandalar 3-4 kunlik konsert bersa, hatto fonogramma bilan ham, baribir o'ziga yarasha mas'uliyati bor, uni ham lekin charchab qolishdi. Qattiq kuch oladilar. Keyin uni mashaqqati nima deb bo'ladi? Masalan, ko'pchilik etmaydi u narsani. Yulduzpani o'zlari ham ba'zan sirt tushishlari mumkin. Mana siz kuzatgansiz, yonlarida yurasiz. Qayerdan kuch oladilar shuncha kuch? Har doim o'sha 5 vaqt namoz o'qiganlarda Allohdan kuch-quvvat tilaydigan ayol. Biz ham aytamiz, charchab, ana kuni ham mana 3-4 kun oldin bo'layotgan narsa soat 2dan 3dan program bo'ldi, 8 gacha. Undan orqasidan 4 ta to'y bo'ldi. Orasida Nilufar katta o'g'li ovqat pishirib, bu jonsini chaqirgan. Unda qarasam soat 1:30 da primo efir qilib klinika ochayotganlarga o'sha klinikada o'tiribdi. Men aytdim, siz xulaysizmi? Yana 3 ta menga sapshenelni yorib qo'yadilar. Ey, xulen, dam oling deyman. Lekin har doim yonlarda opalari ham yuradi. Jigarga o'sha Nilufar mana bizga opa kuch-quvvat bersin deyman. Endi sportga boradilar. Yogalar qiladilar. Qanaqadir ruhiy tinchlantirishlarni o'zlar biladilar yo'lini. Lekin charchab olsam, ozgina charchadim deydilar, lekin mas'uliyat ko'pdi. Kecha ham premyera bo'ldi, mana 8-inchi mart kuni. Premyera bo'ldi, keyin 8da deguvdik. Endi joy ozgina problem bo'ldi, 10da bo'ladi desa, hali yo'qliroq boringlar, hozir qulab qolamiz. Bizgacha dam olish mumkin emas deb qo'yadilar, chunki biz ani raslabitsa qilishga haqqimiz yo'q ekanda. Charchab qolsa, opa 2 kunda, 2 kun, 3 kun. Keyin hammani yig'ib, bitta ijod kelib qoldi, yengil shular deb bosaveradigan joyi. Allohdan de hammasi, ana harakatga yarasha, ko'ngilga yarasha kuch ham quvvat ham beryapti deb o'ylayman. Chunki men kuzataman, hech qanaqa bir xillarga o'xshab, ana bir xillar nimalardir ichib yuradi, unaqa narsa yo'q. Hech ham aytmandim, men hatto gazli ichimlik ham ichmaydilar deb eshitganman. Yo'q, yo'q. Unaqa narsa umuman umuman unaqa narsaga yo'q qo'ymayman. Masalan, ko'rgan odam ham biladi. Masalan, o'lib turilib, o'qotlab, buni nimalar ham yo'q-da. Mana qay ayol bor, pedikur, manikur, choch kerak bo'lsa bo'yaladi, bitta narsa qiladi, bo'ldi, unaqa ja borib, yotib olib, bir nimalar qilmaydi-da. Tabiiy inson shunaqalarda. Bu sanga nima dedi? Menga chiqib oldi. Boryaqqa yig'ishtirib olsang. Ol telefonni yo'qot. Yig'dimi, balkonga olib chiqib tashlasanlar keyin. Bolni berdi, balamni ko'p qo'ydinglar bola, galstu, avas. Olib olib, ko'p tashlab, chiqib ketgan olib tashlash bu yilgi konsertda rejissyor bo'libsiz. Shunaqa deydi. Shunaqa deyishdi. Rejissyor bo'lganingizdan xabarim bor edi, lekin bu rejissyorlikni ham o'z bo'yingizga olibsiz. Nega birovga ishonmadingiz? Chunki birovga ishongansiz, ishonsiz, siz uni summasi bo'ladi-da. Misolchi aytadi, yoki 500 millionga qilib ber deydi. Shuning 500 millionga yarasha sahna bo'ladi. Shuning uchun bizda har yili aytiladi, nima deydi? Finans ochiq turadi. Chunki hamma narsani qilish kerak. Agar finans ochiq bo'lmasa, yopiq bo'lsa, shunga yarasha sahna bo'ladi, shunga yarasha e'tibor bo'ladi. Mana bu kelayotgan xalqqa e'tibor qilish kerak, chunki hamma narsani yengillashga harakat qilamiz. Boshqa dunyoga kirgizishga harakat qilamiz-da. Shuning uchun rejissyor men hali unchalik katta rejissyor bo'lmaganman, bo'lmayman. Prost o'zimni nima deydi? Shu yulda ayolimga yoqadigan narsani qilishga harakat qilaman. Ichini bilaman nima xohlayotganini, shunga qarab harakat qilaman, yaxshi qilish. Muzikalniga, ularga men hech aralashmayman. Biz ish dekoratsiyasini chiroyli qilib berib, xalqqa yoqib,
Şunun için her konserde çıkanda bir kıl bulmasını düşünüyorum. Her kıl buluşu. Bizdeki her daim başlıca buluş gerekiyordu. Şunun hesabıyla ben finansı açık duruyordu bizde her daim. Mansur aka, mana sahnaga qanaqadir o'zgartirishlar kiritilmasa ham, Yulduz Usmonovaning konsertlari har doim eng nima deydi, talabgir konsert bo'lib qolaveradi. Bu hech qanaqa ahamiyatga ega emas aslida. Shuncha pul sarflanibdi, mana men 2 kun avval konsertga kelgandim, lekin bunaqa emasdi ko'rinish. O'zgarish ketdi. Yulduz Pezda sochi chekiga qo'yib qo'ysa hech bo'lasiz ham aytaveradi. Mercedes, Afrika tojo Mercedes deydi, hamma joyda Mercedes. U boshqa nima? Endi Yulduz Pez sahnani sanatını aytadi, lekin xalqni ham azginda o'ylasak, shu xalqni ham bir e'tiborini olish kerak. Kelgan odam o'zini bir xususiyatlik, nima hissini yaxshi ko'rish kerak. Ha, keldim mana. Har kun kecha konsertga tushdim bundaqa, bugun bundaqa e'tiborini qilish kerak. Shu bilet olyaptimi? Shu biletga ham yarasha rasxodini qilish kerak-da. Mana kelayotgan haligi odamlar qandaqa o'zini ko'rsatish kerak, nima deydi haligi? Kelayotgan joyini boshqa his qilish kerak. Boshqa tema yo'q. Shu masalada aytaman. Hatto o'zi shunday tepaga qo'yib qo'ysangiz ham turaveradi, oddigina temaligi to'rtta svet bilan bo'laveradi. Endi baribir bir yilda bir marta konsert beriladi. Shu xalqni, shu xalqdan rizqi nasibasi xalqdan bo'lgandan keyin xalqdan e'tiborini qilish kerak. Sarf xarajatlar juda ham yuqori. Bir kunlik konsertni o'zi, hattoki sahna arendasini o'zi ham juda ham yuqori va qo'shimchasiga mana bunaqa nima deydi, sahnaga o'zgartirish kiritish, uning ustiga Yulzepaning bitta yomon odatlari bor, balki yaxshidir. Ali raqqosalarning kiyimi ham boshqa konsertlarda chiqmagan bo'lishi shart. Chunki u xohlaydigan narsasi kiyinat, kiyimlarigacha hammasiga bitta bo'lish kerak bo'ldi. Undan keyin nima qilsa qilaveradi. Ularga beradi. Raqqosalar o'zlariga oladi, o'zi nima qilsa qilaveradi. Ularga shunaqa berib yuboramiz. Mansur aka, ochig'ini ayting, mana shu har kunlik konsertdan keyin qanaqadir bir katta daromad qoladimi yoki? Yo'q, endi daromad qolmadi desak, u ham noto'g'ri bo'ladi. U noto'g'ri bo'ladi. Daromad qolmadi yo hech bo'lmasa ketmadi. Men xohlayotgan narsa 90%, 80% shetga bo'lsin, 10% mana o'zimga bo'lsin. Shu boshqa narsa yo'q. Daromadsiz baribir bir xillar daromad uchun qiladi, foyda uchun qiladi. Misol uchun shuncha narsani qildik, bu yerda katta summa ketgan narsalar bordi. Endi daromadsiz baribir chiqilmaydi emas, chiqiladi. Qayoqdan nimasi chiqadi? Zarar degan narsa bo'lishi mumkin emas. Endi u hammaga bilinadigan narsa. Qo'ldan kelgancha odamlar 50% rasxod qilsa, biz 90%, 95% rasxod qilishga harakat qilamiz. Demak, foydadan qanaqadir umid katta emas. Yo'q, uch bola xohlar zararga chiqsin, xohlar foydasi chiqsin, menga nimasi yo'q. Qizig'i yo'q narsani. Lekin daraja tushib ketmasin. Daraja tushmas kerak. Masalan, o'zingizdan ko'rib turibsiz. Men buni masalan bir oy oldin tiktirib, tayyorlatib qo'yganman-da. Prosta haligi yetqizolmadim deydi, haligi ulgura olmaganimdan shuning uchun tepasi yashil bo'lib qoldi-da. Bu yashil bultirgi yashil edi. Ammo bu tepadagi bog'chasi bu bultirgisi edi. Bu yil buni bunday yangiladik. Endi ulgura olsak qolganini ham qilaman hammasini. 3800 ham, 3400 nechta ham joy bor ekan, hammasini qilishga harakat qilyapman. Hammaga e'tibor bir xil bo'lishi kerak. Mana shu narsani xohlayman. Endi nimaga buyog'i bunday rang bo'ldi, buyog'i bunday kambag'alga bunday rang bo'ldimi yoki bunda unda emas. Uch xunaqa qilib. Mana bu tushayotgan sahna bir-biriga tushib ketish uchun shunday qilgan. Hatto bu ham almashadi, xudo xolasa. Shuni yetkazsak. Aha, tushunarli. Mansur aka, keyin yana bitta narsa e'tiborimni tortadi. Mana siz ham prodyuserlik, ham qaysidir ma'noda administratorlik ishlarini ham bir qismini o'zingiz. Yo'q, administratorlik ishlar o'zlari hal qiladi. Men qilinadigan narsa. Qanday qilib ulgurasiz? Masalan, klinikadan ortib, sexdan ortib. Yo'q, endi ishni joyiga qo'yganingizdan keyin hammasi joyiga tushaveradi. Tushunyapsizmi? Haligi uni hammasi o'zining direktorlari bor, nimalar bor, hammasi joyiga qo'yilgandan kelaveradi. Biz to'ki yana oldinga davom etish. Bitta nima bilan yurish mana shu to'g'ri kelmaydi. Bu Yulduz Pezda bu konsertida bu ham katta narsa. 10 ta klinika bo'lmaydimi? Hammasi to'xtaydi kerak bo'lsa. Buning uchun. Chunki xalqni oldida javobgarlik katta. Shu narsa, chunki jonli hammasi. Mana 2 kundan beri hali yig'ib yotibmiz, uyqu yo'q. Mayli, endi Xudo sabr bersa, Xudo xolasa chiqib ketamiz bu narsadan. Qaysidir ma'noda siz ham konsertga sarmoya kiritasiz, konsert programmasiga aralashasizmi yoki? Yo'q, programmaga aralashmayman. Men yo'q bo'lsa, endi taklif bildiraman, taklif aytaman, mana bunday qilaylik, mana bunday qilaylik. Bultir misol uchun bitta turkcha ashula nima qildi-da, shunga natsionalni qilaylik, chunki O'zbekistonda ham har xil millatlar ko'pdi, nechidan oshiq millatlar bor. Ularni ham e'tiborini olaylik. Bitta O'zbekiston fuqarosi bo'lishi mumkin, lekin
o'sha ham qanaqadir o'zini nimasi bor-da, misol uchun bittasi qazo bo'lishi mumkin, bittasi tojik bo'lishi mumkin, har xil millatlar bor-da, bitta yuzapezda bitta o'zbekistonlik emas, endi hali har xil millatlar bor-da, shuni hisobiga hammaga e'tibor qilishga harakat qilamiz. Shuning uchun aytaman, men programmani qilaylik bu yil, bo'lsa tojikchadan bir ikkita qo'shaylik. Mana shunaqa maqsadda bo'lingan-a, davay shunday qilamiz. Shunda narsa ba'zi bo'ldir, shunaqa narsa qildikki, u programmaga ham chiqarmadik. Turkiyadan Koniyadan olib keltirgandim, mana uzun nimalar sofizm nimalari bor edi, shularni qo'ygan edim. Endi u ham ha, o'shalar hammasi oldirib tashladim, siz hech kim kirib ketmaylik deb. Endi u konsertga yaqin keldi, u kiyimlar tayyor bo'lib keldi-da, buni oldirib tashladi, kerak emas dedim. Mavlon degan ashulasi bor edi, shunga qilodik, endi olib tashladik uni, bu narsani kiyimlari bilan birga. Endi yana kelmadichi bo'lib qolar u narsa. Hozir Halima opamga ham shu savolni berdim. Konsert 16 kun, 20 ta seans ekan. 19 ta seans. Endi 3-4 kun fonogramma orqali qo'shiq aytgan xonandalar charchab qoladi aslida. Endi shuncha kunga opa qayerdan kuch oladilar? Kuchi endi qanaqa o'ziga bergan kuchi bor-da, barimcha fonogramma aytish yaxshi ko'rmaydi men. Chunki lucha aytmay qo'ya qoladi, konsert bermay qo'ya qoladi. 3 kun beraydi. Chidiman deydi bosinglar. Endi bu yetti nimasiga tushib olish kerak, o'ziga sozlab olish kerak. Atak jonli bu butun nima boshqa dunyoda. Jonlida boshqacha aytish bor. Misol uchun panogrammada bir xil she'r o'qiysiz-da, misol uchun san'atkorga qanaqadir fikr keladi, o'zgartirib yuraverasiz nimasini, she'rini o'zgartirib ketaveradi-da. Mana shu narsasi qizig'i bor-da. Panogrammada emas, jonlini shunday farqi bor. Shuni hisobiga-da. Mansur aka, aynan biz konsert e'lonlari berilgan paytda kassadagi vaziyatni o'rgandik. O'rgangan paytimizda kassada bilet yo'q deyildi, lekin qo'lda biletlar ko'p edi. Keyin o'shanda bir gap chiqdiki, buni konsert prodyuserlari atayin menga u hech qaysi, men hali bitta so'raydim, men shu kassaga bordim yo'qmi? Chunki bitta odamga topshiriladi. U odam biletni menga pulini qilib beradi. Ya'ni kassani mana hisobini qilib beradi. Endi shunday odamlar bor. Sochi odam kirgizib olaveradi. Studentlar kirgizadi, uni kirgizadi, buni kirgizadi. Shuni oladi, shuni sotadi. Biz ham harakat qilamiz, kassadan qilishga harakat qilamiz-da. Shuning uchun u narsani hech kim kontrol qila olmaydi, hech kim ushla olmaydi, uni tech harakat. Yo, nazorat uni hech kim qila olmaydi, men ham qila olmayman-da. Sochi oddiy misol, misol dunyoning libo joyida futbolga tushadigan bo'lsangiz, bari qora bozori bor-da. Odamlar olib qo'yadi, sotadi. Shuni hisobiga bu ham shunaqa narsa bo'lsa kerak deyman. Kimdir pul o'tkazish yo'li bilan olgan bo'ladi, ishxonaga deydi, lekin ishxonaga yetib bormaydi, boshqa ko'chaga chiqib ketishi. Ular biz hech qachon ushlay olmaymiz narsani, kontrolga olamiz. Ularni ham balkim tirikchiligidir. Aytishadiki, ba'zi xonandalar atayin bu narsani qilishadi, reyting uchun deyishadi. Bu reyting bizga nima kerak bu? Reytingni nima qilamiz? Reytingni sahnada ko'ramiz-da. Uni nima qilamiz u reytingni oshirib, u reyting man sizga boya aytdim, Mercedes hamma joyda Mercedes bo'lishga harakat qiladi. Endi o'zi biladi ya. Mart oyida konsert va bugun ko'rdim afishasida may oyida yana 4 kunlik konsert. To'g'ri. O'zimdan chiqdi. Endi o'zimga ham yetishdi, qilaylik dedi. Aytgan sababi ba'zi insonlar shunday sizga xabaringiz bo'lsa, har bir oyda 2-3 ta ashula qo'yib tashladik. Haligi prezentatsiya qilishni boshladik-da. Oxirgi 2 oyda shunaqa. Ha, shunda 2 oyda balki dekabrdan boshladik qilishni. Chunki nega deng, men oldin nima qilar, diski chiqarardi-da, sotuvga qo'yib turib, men bu o'tirgan odam ashulani bor-u, ashulani eshitgandan keyin u fikrga hech bo'lagi bo'lmaydi. Bittada eshitib chiqib tushunmaydi. Tushunyapsizmi? Shunaqa qo'yish kerak, oldinga tashlash kerak. Bir 3 oy to'ri oldin tashlaysiz, siz yo'lda ketyapsiz. Balki qizingiz bilan o'tirib bir narsa gaplashgan joy, oradan bir 3-4 yil, ya'ni 2-3 oy o'tgandan keyin shu joyingizga xayolingizga kelaveradi. Mana shu yerda qizim bilan ketayotgandim-da, shunaqa bo'lsin deb oldindan chiqarish harakat qildik hamma narsa. U hech qachon dunyoning hech qayerda yo'q-da. Bunda ana bilmay O'zbekistonda shunday bo'lgan ekan. Diski chiqarib, konsert kuni diski chiqaryapti. Nima kerak bor deb. Konsert kuni yangi qo'shiq aytdi. Ha, u noto'g'ri narsa deb o'ylaymanda, chunki hozir sizga hozir man nostaljini qo'yib qo'ysam ashulani, siz balkim yoshligingizda ishlagan paytingiz, onangiz kelib qo'lingizda ishlagan payt yo bir narsa bo'lgan bo'lishi mumkin-da sizda. Eslaysiz, ha deydi shunaqa paytlar bo'lgan deb. Shuni hisobiga chiqarib tashlaverish kerak. Men yangi album chiqaraman deb kutish hojati yo'q-da hozir. Men shunaqa deb o'ylayman, biz Turkiyadan qilganmiz, oldindan chiqaradi hamma. Misol uchun Tarkan bitta ashula chiqaradi, ketdi shu bilan. Bir yil, ikki yil, uch yil ashulani aytib yuraveradi. Shuni oldindan chiqarib yuborish maqsadda qilingan, shuni nostaljiga kelganimizda endi yosh kattalar bordi, misol uchun yoshi 60-70 yosh odamlar keladi konsertga-da, shubha davrlar eslagisi keladi. Qizil olma qanday edi? O'sha ashulani eshitganda o'zini qizlik davridagi yoki yoshlik davridagi, misol uchun siz ham eski ashulani eshitsangiz, shu joyni eshitasiz-da baroq, esiga keladi. Xuddi shunaqa narsa bo'lsin dedim, davay nostalji qilamiz deb. Hamma ham davay boshlaydi, shu bilan nostalji boshlandi.
Bunda konsert repertuarından tashqari yana nima o'zgarishlar bo'ladi? Bu yerdami? Yo'q, nostaljiyda. Nostaljiyda endi hozir ulgura olsak agar, ulgura olsak, va hali bu mepin degan nima bor? Shu narsani misol uchun Obid Asanov rahmatli bo'lib ketganlar, va shuni biz tiriltirish harakat qilmoqchimiz mepin orqali. Mepin orqali endi judalik ishi katta ekan, uni ishini misol uchun Yulduz Usmonova Obid Asanov bilan Lalin aytayapti. Misol uchun Rustam Sharipov rahmatli u bilan aytayapti. Yonma-yon turadigan narsa qilyapti dedi. Agar uspet qila olsak, agar qila olmasak endi uzr yo'q. Shu narsa niyatimiz bor. Mepin orqali ishlamoqchi edim. Setka tushadi, setkani yonida odamlar tirik ko'radi uni. Shu narsani endi mo'jallaydi dedi. Endi bolalar ishlashyapti, uspet qilsa, bo'lmasa nasib yo'q dedi. Sağ ol yani ne rahmet. Kamera bor deb yozib kelish kerak har bir qadamda. Mana akam ishlayotganlar-ku. Soniyatur. Qanday shokin Nosirovich? Thank you.